Şu Nexia birimiz satıladi. Yılı 2006 yıl. Motorlar saz, sonus turan biliyor. Motorlarda umuman gram rasxot yok. Sonus turan biliyor. Maşinin pozitsiyasi lüks pozitsiya. 4 ayna knopka, 5 konditsioner. Ve maşinin görünüşleri. Yani balonlar halati 4'ü de taza balonlar. Belgisinde 4 taza balon turibdi, boş balon. İchki halatlari taza polik, lilolom, tushxol, bar, barisi to'shalgan. Aynalar 4'ü de knopkada turibdi. Metani 100'lük temir balon metani 100'lük takometka bosilgan 100'lük balon. Maşinada umuman gram rasxot yo'q. Alas bo'lgani minasi yuruvlari zo'r o'xsham. 100'lük balonlarda turibdi. Bu maşinin bahası dostlar 34 milyon so'm aytılib turibdi. 34 milyondan azroq qaytib kelishib beramiz. Yani ichki halatlarini shu ko'rishingiz mumkin. Yani aynalar, knopka hammasi, chexol, polik, rasxotning o'zi yo'q o'xsham mashinada. Motor taraflaridan ham xadovoylar ham polniy remontdan chiqqan. Alas minas bo'lgani. Şu 34 milyon so'm maşinin bahası azmoz ustida qaytib kelishib beramiz. Do'stlar, bu maşin Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'ada turibdi. Egasining telefon nomerlarini qoldirib qo'yamiz. Telefon etib bemalol kelaverasizlar. Bu maşinin bahası 34 milyon so'm aytildi. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar, bir like bosing.